Hop, mana Chig'atoyga keluvdik. Bitta mana. Instagramga qo'yadimi deyman. Ha, yangicha утечка topildi mana. Bunaqasini endi birinchi marta hozir ko'ryapmiz. Mana anaqada бур da teshib, turbani yamab ham ketishibdi. Ну, yamaganda ozgina yaxshi yamashmabdi-da. Mana shu yerdan chiqyapti suv. Ana suv. Motorni zavod ichida. Утечка si bor. Пожарный гидрант. Uchta направления si давление tushib ketar ekan. Ular мощный anaqasi. Насос bizda rasmlar qo'yib qo'yasiz, nima instrument olib kirasiz. Bu texnik anaqa qaraydi. Bir kun olib pasport данные. Keyin mana bunaqa kerak. Anaqaga qilaymikanmi, Ziyod chaqiraymikan? Yaqin bo'lsa ko'rib ko'raman. Yo'q, qarang. Shu mana shu yerdan chiqib, haligi трещина ni o'rniga shu yerdan chiqqan ekan. Man aytdim, трещина. Yaxshi тёплый пол emas ekan, a? Ishonchroq ekan. Hozir тёплый пол bo'lganda o'yib, qo'yib. Unda ham emas. Ular qirqadi, ular кусок ini. Ikkita mufta qo'yadi. Bitta qo'yolmaydi o'sha. Endi hali trubasi yaxshi emas deyapti-yu, agar yomon truba bo'lsa, yomon bo'lsa, полный boshqatdan qilish kerak. Ya, turish kerak yaxshi. Nima u turish emas. Biz bosimda. Yengillik bo'libdi desalar. Ha, bu. Uncha munchasini ko'rganmiz deydik bunaqasini. Gapiradi ham утечка da borda. Hozir eshitasiz qanaqa gapirishini. Вообще qiyin qoldi gapiradigan утечка. O, Zangiataga boruvdi. Ko'xotada. Juda Tomchilab chiqyapti. Tegmagan bor, вообще qiziq утечка. U anaqa.